Bugundan boshlab Jetour X70 avtomobilini Jetour Qarshi avtosalonidan boshlang'ich 71 million so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Videoni oxirigacha ko'ring, batafsil aytib beraman. Jetour X70 avtomobilining tashqi ko'rinishi juda ham go'zal, zamonaviy dizaynda ishlangan. Avtomobilda 1.5 turbo dvigatel, 147 ta ot kuchi mavjud. Yoqilg'i sarfi esa atigi 7 litr. Salon qismi to'liq charm bilan qoplangan. Avtomobilda 360 gradusli kamera, panorama tom, o'rindiqlarda va rulda isitish funksiyasi, elektron tablo, multifunksional rul va boshqa siz uchun kerakli funksiyalar mavjud. Eng muhimi, avtomobil 7 ta o'rindiqqa ega. Bu oilaviy yurishni yoqtiradiganlar uchun ayni muddao. Jetour X70 avtomobilini boshlang'ich 71 million so'm to'lov bilan 60 oygacha avtokredit asosida xarid qilishingiz mumkin. Yoki chegirma narxlarda va рассрочка ga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Avtosalonimiz manzili Qarshi shahar, Farhod bozoridan o'tgandan keyin Toshkent stoyankaning yonida joylashgan. Batafsil ma'lumot olish uchun ushbu raqamlar bilan bog'laning.